Bizim işimiz var, bala çakağımız var. Bizim de aile bakışımız gerek. Buna kızlar işleyin de yürürmez de. Peçet, peçet basma yaptı. Peçet yok iken. Yo, endi sekin gapirib ko'rdim uka. Bir haftadan beri sekin gapirib, xop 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 deb chiqib ketyapman hamma joydan. Nimaga? Payshanba kuni ham keldim-ku. Mani ismim nima? Kamoliddin. Telefonda ham gaplashganman hattoki. Necha marta aldangansizlar? Mani man degan. Ketmayman uni. Telefonda yozilgan. Qo'yoring, tezroq hal qilib bering ishimni. Men hal qila olmayman, o'zim bo'lib turaman. Kimga qo'l tirtiraman? Qo'bshadilda yo'q. Hurmatli mana Facebook kuzatuvchilari, men shu qog'ozga qo'l qo'ydiraman deb bir hafta yurdim. Malibet Qibray tumani hokimiyati. Mana mana yigit Kamoliddin ismli bola. Mana qo'bshadildan mana shu joyga pechat bosish kerak. Pechat bosadigan odam kasalxonada ekan, pechatni kasalxonaga olib ketibdi. Katta tashkilot bo'lsa, Qibray tuman hokimiyati bo'lsa, nimaga pechatni olib ketadi? Kimdir javob beradimi bunga? Qanaqadir bizga yordam beradiganlar bormi? Bir haftadan beri charchab ketdim. Mana Kamoliddin endi o'zingiz pechat bostirib oling deyapti. Kimdir qaraydimi bunga? Endi men bir hafta kutishim kerak ekan u opani kasalxonadan chiqishini. Nima degan gap bu? Bitta pechat bilan yana bir hafta yuramanmi men? Qani Qibray tuman hokimi? Qani bu Qibray tumaniga egalik qilib turganlar? Kimdir yordam beramikin menga? Nimaga davlatni pechatini, Qibray tuman hokimiyatini pechatini kasalxonaga olib ketadi? Shu qonun qoidada bormi, hurmatli prokurorlar, hurmatli adliya mutaxassislari, kimdir javob beradimi? Menda qancha odam sarson bo'lib yotibdi. Bitta qo'lda deb Sobir Rahimov metrosiga borsak, bitta qo'lda deb To'ytepaga borsak, bitta qo'lda deb yana bir hafta kutsak, bizning ishimiz yo'qmi? Mana shu qog'oz, mana tasdiqlayman degan joyiga tuman hokimining o'rinbosari qo'l qo'ygan. Shu qo'l qo'ygan joyga bitta pechat bosish kerak, lekin pechat umumiy adil deyishar ekan, ya'ni umumiy bo'lim. Ana shu umumiy bo'limda mas'uli kasalxonada ekan, mayli tirik issiq jon kasalxonada bo'ladi hamma. Lekin kimgadir tashab ketish kerak-ku, bu yerda qancha odam sarson bo'lyapti. Bitta meni o'zim emas. Bugun seshanba, haftaning 2-chi kuni. Hamma nimandir rejalashtirib chiqadi ko'chaga. Hech kim o'ynagani kelmaydi-yu hokimiyatga. Kimdir yordam beradimi? Qayerda u Qibray tuman hokimi? Qayerda u pechat olib ketib yuborgan odam? Mayli, kasalligiga hech qanaqangi biz e'tirozimiz yo'q. Lekin pechatni kimgadir tashab ketish kerak-ku. Kimdir yordam beradimi bizga? Bir haftadan beri shu bittagina shu qog'ozni deb yuguryapman men. Bittagina shu qog'ozni deb. Nima haqqi bor uni pechatni olib ketib yuborishga? Soat endi 11 bo'lyapti. Hali u 5-6 gacha nechta odam keladi betga? Nechta odam sarson bo'ladi? Payshanba kundan beri yuguraman, bitta qog'ozga qo'l qo'ydiraman, pechat bostiraman deb. Hammasini ishlarim hal bo'lgandan keyin batafsil yozmoqchi edim. Lekin yana bir hafta kutishimga to'g'ri kelar ekan. Kimdir javob bersin bu narsaga. Qani inson qadri uchun degan vallomatlar? Insonning qadri shunaqami?
Xullas yana ko'rmay turganlarga aytaman, bir haftadan beri bitta uyni hujjatini bitirish uchun yuribman Toshkentda. Hokimiyatga keldim, hokimiyat bitta dalolatnoma berdi, uni investga borasizda, invest bankga borasizda, bankdan yana investga keldim, bank yana hokimiyatga borasizda, hokimiyatdan yana investga bordim, investdan yana hokimiyatga keldim. Endi hokimiyatda bitta pechatni urib, davlat xizmatlar markaziga chiqishim kerak. Lekin o'sha bitta pechat yo'q, bitta pechat yo'q. Kasal ekan pechat urib beradigan opa, kasalxonaga olib ketibdi. Davlatni pechatini, hokimiyatni pechatini nima uchun kasalxonaga olib ketadi? Nima uchun? Nima uchun? Itta nima qiladi? Davolanadimi? Pechat bosib o'tiradimi? Qani kim? Qani Qibray tuman hokimi? Qani Toshkent viloyati hokimi Zoir Mirzayev? Yangi kelgansiz siz. Mana hozir xonadan Kamoliddin degan maslam chiqib ketdi. Boshqa hech kim yo'q. Shu mi inson qadri uchun degan narsa? Insonning qadri shumi? Shu mi insonning qadri?